Amerika Qo'shma Shtatlari Hormuz bo'g'ozini nazorat qilishini e'lon qildi va bu urushning yanada kuchayishiga sabab bo'lishi mumkin. Deyarli 21 soat davom etgan shiddatli muzokaralardan so'ng hech qanday kelishuvga erishilmadi. Asosiy kelishmovchiliklar Eronning yadroviy dasturi va eng muhimi Hormuz bo'g'ozi nazorati ustidadir. Aslida Eron Hormuz bo'g'ozini to'liq nazorat ostiga olishni va u yerdan o'tayotgan kemalarni boj undirishni maqsad qilgan. U allaqachon shu yo'nalishda harakat qilishni boshladi. Bu qadam AQSh uchun haqiqiy dahshat bo'lishi mumkin, chunki bu Eronga nafaqat iqtisodiy imtiyoz beradi, balki kimning o'tishi-yu kimning o'tmasligini hal qilish vakolatini ham beradi. Shu sababli muzokaralar muvaffaqiyatsizlikka uchragach, Amerika Qo'shma Shtatlari darhol jiddiy choralar bilan javob qaytardi. AQSh kuchlari mintaqada dengiz blokadasini boshlashi, u yerda o'tayotgan kemalar to'xtatilishi, tekshirilishi va hatto ortga qaytarilishi mumkinligini e'lon qildi. Eng muhimi, Eronga o'tish uchun haq to'lagan har qanday kema nishonga olinadi. Hozirda vaziyat keskinlashishi xavfi har qachongidan ham yuqori va AQSh mintaqadagi harbiy dengiz kuchlarini ko'paytirishda davom etmoqda. Eron esa bo'g'ozdagi har qanday agressiv harakatga to'liq javob qaytarilishi haqida ogohlantirdi. Agar keskinlik yanada kuchaysa, uning ta'siri faqat ushbu mintaqa bilan cheklanib qolmaydi. Neft narxi keskin ko'tarilishi, global savdo buzilishi va bularning oqibati butun dunyo sezilishi mumkin.